Joriyning 23 sentyabr kuni Bulung'ur tumani ichki ishlar bo'limi tezkor qidiruv xizmati va davlat xavfsizlik xizmati Bulung'ur tumani bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbiri natijasida Bulung'urlik fuqaro o'ziga bir shaxsga 7 million so'm pul evaziga 185 dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini sotayotgan vaqtda ushlandi. Shuningdek, tintuv qilinganda uning yonidan yana 8 dona kuchli ta'sir qiluvchi psixotrop dori vositasi va 162 ming so'm borligi aniqlanib, tegishli tartibda hujjatlashtirib olindi. Fuqaro bilan o'tkazilgan surishtiruv ishlari davomida kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini tanishidan olganligini ma'lum qildi. Shundan so'ng fuqaro ushlanib, barmoqlari va kiyimidan surtmalar olinib, tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi. Mazkur holat yuzasidan Bulung'ur tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atish choralari ko'rilmoqda. Hurmatli fuqarolar, psixotrop moddalarni iste'mol qilish sog'lig'ingiz uchun xavfli ekanligini, uni saqlash, sotish, o'tkazish jinoiy javobgarlikka sabab bo'lishini esdan chiqarmang.